Salom do'stlar, sizlar bilan Aleh Pro jigarlar. Bugungi qiladigan ishimiz, men bir sizlarga aytuvdim, challenge beringlar deb. Bitta biroyimiz, do'stimiz challenge berdilar. Ularning YouTube akkauntlarining ismlari Riza Uz. Riza Uz akamiz bizga challenge berdilar. Katta joy qilib, uni ichiga zombilarni to'ldirib, zombilar bilan urushing yozibdilar. Bu challengelarni bajaramiz. Challengelarga binoan hamma narsani qurib qo'ydim. Demak, kirib hozir zombilarni o'ldirsak bo'ldi. Demak, qani go do'stlar, survivalga o'tkazib olamiz. Todayni bosamiz. Demak, mana do'stlar. Mana zombilar. Men bu yoqqa tushib olib, bu yoqqa ham tushaman. Mana jigar o'sha aytgan gapingiz jigar mana. Aytgan shartingiz va shartingiz bajarilyapti. Menga obuna bo'lib qo'ying jigar. Mana jigar aytgan shartingiz mana o'ldiryapti zombilarni. Zombilar to'la вообще liq zombilar. Mana jigar ozgina zombi bo'ldi. Zombilar уже o'ldi. Qolmadi zombilar. Jigar shart bajarildi. Menga obuna bo'lib qo'yib. Ye, o'lqonat. Ye, yana bor ekan bular. Yana bor ekan. Voy! Bular yana bor ekan. To'xtanglar, to'xtanglar. Narsalarim qolib ketdi. Jigarlar, narsalarim qolib ketdi. Sakra, sakra. Sakra, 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 sakra. Narsalarim qolib ketdi. Voy, do'stlar. Borishimiz shartmi? Да, hali ko'pchilik o'lmagan ekan. Shuning uchun boramiz do'stlar va o'ldirib kelamiz. Menga obuna bo'linglar, shart bajarildi jigar. Rizus. Mana YouTube kanalimni ustiga Aleh Pro deb yozsangiz chiqadi jigar. Aleh Pro'ni ustiga bosib turib, menga obuna bo'linglar, yana challengelar yozib qolinglar do'stlar. Challengelarni hammasini bajaraman. Aytgan challenge'laringlarni hammasini bajaraman. Menga obuna, faqat menga obuna bo'lib, like, kommentda yozib qoldiring. Obuna bo'lishingizga qarayman, obuna bo'lgan bo'lsangiz, sizlarga risk shartlaringlarni bajaradi. Tushirib o'ldiramiz. Uchta. Bu ham o'ldi. Bu ham o'ldiramiz, buni ham o'ldiramiz. Bu ham o'ldiramiz. Xo'p, o'l. O'l. O'lay. O'ldi jigarlar, olamiz, olamiz. Buzib. Buni ham buzib chiqamiz. Bu yoqni ham buzamiz jigarlar. Mana Riza o'z akamiz. Bo'ldi. Hamma yoq buzildi jigar. Hamma narsa bo'ldi, tayyor уже. Уже hamma narsa tayyor. Jigar, menga obuna bo'lib, yana yozinglar, men challengelarni bajaraman jigar. Xayr, salomat bo'linglar.